Şeriatımız ko'rsatmasiga muvofiq bir inson olamdan o'tgandan keyin uni qolgan merosi qanday taqsim qilinadi? Meros deganda azizlar faqatgina pulni tushunmaslik kerak. Ota olamdan o'tgandan keyin qancha pul qoldi? Mana shu pulni kep balonchimga deb taqsim qildik, zo'r qildik, adolatlik yo'q. Qolgan mulk hammasi meros. Hovli bo'lsin, avtoulov bo'lsin, nimaiki qolayotgan bo'lsa shu meros. Lekin hiç kimimiz biror marta savol bermaymiz aka, necha yillar yashab yurgan bo'lsak-da, mana shu men otamning uyida yashayapman yoki falon joyda, shunda mana akamning haqqi bormi-kin, ukamning, singlimning haqqi bormi-kin deb savol bermaymiz aka. Shariat bo'yicha haqqi bor, toki ular o'zi rozi bo'lmagan bo'lsa. Buni men aytib o'taman hali suhbatimiz asnosida. Rozi bo'lishlik bu boshqa narsa. Lekin hammamiz ehtiyot bo'lishimiz kerakki, bu qiyomatlik masalasi. Shuning uchun ulamolarimiz mana shu Qur'on oyati va hadislarga asosan mana shu Sirojiya kitobida meros taqsimotini qanday bo'lishligini aytib o'rgatib o'tdi. Agar ota-onadan biror meros qolsa, mol-mulk qolsa, u qay darajada ishlatiladi? Birinchi. Al-awwal yubda'u bi takfinihi va tajhizihi min ghayri tabdhirin va la taqdirin. Ya'ni ota-onadan qolgan meros bo'lsa, u merosni eng birinchi mayitni kafanlash va dafn qilishga ishlatiladi pulidan. O'zidan o'zini mayitni pulidan, merosni pulidan olib, o'ziga takfin bekorga o'sha eskilarimiz mana meni kafanligim, mana bu meni o'limligim deb ajratib qo'yishligi ham bejiz emas ekan. Aslida bu har bir musulmon o'ylaydigan narsa, o'ylaydigan bir masala. Shuning uchun qolgan merosimizdan merosxo'rlar taqsimotida o'sha qolganlar hammasi eng birinchi o'sha takfiniga, tajhiziga e'tibor berish kerak. Ya'ni kafanlashga o'ta isrof qilmagan holda va kamaytirmagan holda. Ko'p mana shu joyda ham bilishimiz kerak bo'lgan azizlar, mana ko'pchilik o'tiribmiz, yoshlar o'tiribsiz. Kafanlashni ham bilmaymiz-da o'zi aslida. Bu meros ilmi bitta katta ilm ekan. Lekin ko'pchilik kafanlashni ham hatto bilmayapti hozir. Mayit yuvishni ham bilmayapti. Janozaga borsak bir xilga joyda kutib o'tirib turamiz. Nima bo'ldi? G'assol kelmayapti ekan. G'assol boshqa joyda ekan. Nega merosxo'rlar bilmaydi? Merosni olishni bilayotgan farzand burchin nuqtai nazardan buni ham o'rganish kerak azizlar. Asli bu farzandlarning ishi, yaqinlarining ishi. Mana shu yuvish, kafanlash bu yaqin aqrabolarning ishi. Lekin afsuski biz buni bilmaymiz, hech e'tibor bermaymiz, o'rganmaymiz. Ertaga nahotki bizni qadrdon otamizni jasadini boshqasiga yuvintirib, o'tirib qarab o'tirishlikka bizga toqatimiz yetsa. Qanday farzand bo'ldikki azizlar, otamizni oxirgi marosimiga, oxirgi safariga kuzatishga qodir bo'lmasak. Hattoki kechirasizlar, janoza duosini bilmaydi. Janoza duosini bilmaydi. Janozalarda men kattalardan ham iltimos qilamanki, bir xilgi paytda janozaga kelganda odamlar o'zi bilan o'zi bo'lib qoladi merosxo'rlar boshqalar. Shu paytda eslatib turish kerak, tahoratingni oldingmi, tahorat olgin deb turish kerak. Bilmagan holda betahorat turib qolmasin. Va albatta buni o'rganish kerak. Shuning uchun eng birinchi qolgan merosdan ham ishlatiladiganda ko'rsatilyapti. Eng birinchi demak kafanlashga va tajhizga, ya'ni o'sha dafn qilish tadbiriga ishlatiladi. Bu mana shunga pul sarflanadi.